Yurmang ko'chada. Umuman uyga kelmang. Sizga oila kerak emas. Ko'cha xandon, uy zindonisiz. Man o'ynab yuribman, san quruq qolib ketyapsan. Mazza qilib o'ynab yuribman, san quruq qolib ketyapsan. Menga osonmi? Uy ishlarini qilsam, qizingizga qarasam, sizni kutib olsam, kirlarni yuvsam. Стоп. Mana mashina. Bugundan boshlab san bilan договор qilib olamiz. San mani o'rnimga chiqib, tirikchilik qilib, peshona teri qilib oilani boqasan. Man sani o'rningda chiroyli o'zimga qarab, qizimga qarab, mazza qilib dam olib, oilani tinchitib o'tiraman. Mana xotinjon mashina. Ishlasam, ishlab qo'yaveraman. Полям, по полям, синий трактор едет к нам, у него в прицепе Yashing singil, kelib oldik. Endi mabodo taksi kerak bo'lsa, o'zingizga aloqaga chiqaveraylikmi? Kechasi ham ishda bo'lasizmi? Endi kechqurun sal izg'iydigan film bor edi. O, мужик, man faqat shomgacha ishlayman xolos. Alo? Alo, Nima qilyapsan? O'ynayapman. Kelib balani emizib ket, qorni ochqadi. Hozir borib nafaqat balani. Taksilar bor, taksilar. Taksilar bor. Aka, taksi kerak emasmi? Alo. Alo. Nima qilyapsan? O'ynayapman. O'ynayapsanmi? A, bitta iltimosim bordi. Kelishingda bir dona заказ ni olib bilan bitta российский flesh ol. Nimaga men sizga bunaqa narsalarni olaman? Iye, ha, san telefon qilib so'ragan narsangni любой payt olib kelganmanmi? Заказ ni bilan flesh olib kel. Alo? Alo. Nima qilyapsan? O'ynayapman. Qalay bo'larkan? Ining qilyapti. Alo? Alo. Ho, Odam yomon charchadi. Nima ovqat qildingiz? Nima ovqat qildingiz? Hamma ovqat qilishni bilmayman-ku. Har doimgidek o'zimiz yeydigan медучилище ni ro'parasidagi Kabob Fooddan to'rtta megadogidan olib kelasiz, oshqozonga toshib yuboramiz eri xotin. Ha, xo'p. Opa, заказ ingiz tayyor. E, rahmat. Ko'rmaysizmi? Erim ужин ga ovqat qilmabdi. O, akalar, yursalang yuringlar. Kech bo'lyapti. Biz ham gaz quyaylik. Eh, bo'lmadi. Hamma o'zini oilasida o'zini o'rnida turaversin ekan.